Ayasi. Voy, Qayerda yuribsan? Oylik olib keldim mana ko'pgina. Dadasi, oling, oling pulingizni. Umuman oling, ko'zimga ko'rsatmang. Voy, pulga allergiyam bor. Hamma yo'g'im qichishyapti. Voy, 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 voy. Oling, cho'ntagingizga soling pulingizni. Voy, voy, vahima qilma, solib qo'ydi. Yomon ko'raman men pulni. Pulni g'oyalada ishlatib keling. Menga yoqmaydi pul, to'ba qildim men. Hay, bo'pti, choy damla. Xo'p. Menga qaragin. Birov eshitmasin, man senlar deb ishlab yuribman, ko'ylak po'ylak avval. Dadasi, garderobim to'la kiyim. Umuman menga pul ko'rsatmang. A shuncha kiyimim nima qilaman? Isrof qilamanmi? Kerak emas menga pul. Qanaqa odamsiz? Hop, hop, hop. Isrof qilamanmi Hop, hop, hali? hop, ishini qil. E? Ma kelin jon ayasi. Ha, dadasi? Mononga hech tilla oling. Dadasi, 70 kilo tillam bor. Yana qancha olishim kerak men tilla? Meni kim deb o'ylayapsiz, dadasi? Soling cho'ntakka pulni. Soling. Hop, Tezda mana solingchi. Bu, hatto o'zingga ketir. E, bo'ldi, yetadi. Qaytib menga pulingizni ko'rsatmang. Dadasi, men siz deb kelganman. Hurmatli ayollar, bu tushmasmi? Iltimos, mashina bo'ling.